Iye, singlim. Bu mahalda bir o'zingiz nima qilib o'tiribsiz? Uyingizga borsangiz bo'lmaydimi? Boradigan joyim yo'q, aka. Ota onam yoshligimda o'lib ketishgan. Bo'lmasa, singlim, man bilan yuring. Qari onam borlar. Man choy sotib bozorda kun ko'raman. Yo'q, aka, siz ham xijolat qilib qo'ymang. E, qanaqasiga xijolat? Yuring, man sizni onam bilan tanishtiraman. Bemahalda bunaqa o'tirmang. Ko'chada yomon odamlar ko'p. Yuring. Shaydo qilding-da, netay? Sensiz men qanday yashay? Xo'p desang, baxtli qilay, ko'zlaringni yoshlamay. Shaydo qilding-da, netay? Sensiz men qanday yashay? Xo'p desang. Voy bolajonim, nima qilyapsiz ovora bo'lib? Yo, ovorasi bormi, xolajon? Turgunizcha hovlilarni tozalab, non yopib qo'ydim. Chiqsiz, birga choy ichardik. Eh, hormanglar. Uyimiz obod bo'lib ketibdi-yu, ha? Voy, bu qizimni tanjonlari sog' bo'lsin. Assalomu alaykum. Yaxshi ishlab kelib oldingizmi? Bugun olib chiqqan hamma choylarim vaqliqqina sotilib tugadi. Man bo'lmasa ishga ketdim. Sizdan iltimos, agar malol kelmasa, onamga qarab tursangiz. Siz ko'nglingizni xotirjam qiling. Agar iloji bo'lsa, bozordan qaytishingizda igna bilan ip olib oling. Ha, xo'p bo'ladi. Sen qabul qil borimcha, boy emasman hozircha. Sabr qilsak bariga, yetamiz baxtga birga. Mo'min aka, to'xtang. Mana shu paypoqlarni ham choylaringizga qo'shib bozorda sotib kelsangiz. Xo'p, mayli, bering. Aya, bu pomidorlar ham qizarib katta-katta bo'lib qolibdi-yu. Bu qizni bilgani bilgan ekan, ha? Bir gap aytmoqchi edim, yonimga kel. Mana Muslimaxonni ham uyimizga kelganiga 5 oydan o'tdi. Qo'ni qo'shnilar noto'g'ri tushunyapti. Shu qizni kelin qilib olib qo'ya qolaylik. Menga farqi yo'q. Siz nima desangiz shu, agar sizga ma'qul bo'lsa, olaveramiz. Ishlar ham orqaga qarab ketyapti. Yaqinda mandan boy insonni o'zi yo'q edi. E, san ham eshitdingmi? Bitta choycha bola birdaniga boyib ketibdi. O'shan bilan borib bir gaplashib ko'rmaysanmi? Ha, to'g'ri aytasan. Meni ham qulog'imga chalingandek bo'ldi. Bugun olib borib bir gaplashib ko'raman. Aka, men ham tadbirkorman. Bunaqa zo'r natijalarga qisqa vaqtda qanaqa qilib erishdingiz? Ota bobolarimiz erni er qiladigan ham, qaro yer qiladigan ham xotin bo'ladi deb bekorga aytishmagan ekan. Uylandim, Alloh rizqimga baraka berdi. Dadasi, osh tayyor. Suzib chiqaraymi? Ha, mayli, xotin, siz o'ring. San ham mani davrimda jaya maza qilib yashayapsan. Agar mendan boshqasiga tekkaningda holing nima bo'lardi, hayronman. Adashasiz. Erda er qiladigan ham, qaro yer qiladigan ham xotin. Sani tiling chiqib qoptimi? Esingdan chiqib qoldimi ko'chada xo'r bo'lib yurganlaring? Yetimvachcha, bor ko'chada ersiz yashab ko'r. Ko'raman holingni. Javobing o'zing bilan. Xotiralar yuragimni kuydirmasin. Xayollarim sizni.